eski kvartirani narxiga novostroykadan uyogan bo'larmidinglar yoki ikki qavatli chiroyli hovli olgan bo'larmidinglar? Bugun biz sizlarga to'rtta yonma-yon qurilgan chiroyli uylarimizni video obzorini qilib beramiz. Ko'rib turganingizdek, to'rtta yonma-yon uylarimiz qurilgan, planirovkalari bir xil, har bir uyimizi 1.5 sotix 4ta xonadan iborat. Uylarimiz Yangi Hayot tumani Chortoq mahallasida joylashgan, orientirimiz indeks bozoridan kirilgan deb o'tdi. Mahallamiz juda ham fayzli va juda ham tinch mahalla, yangi asfalt qilingan. Atrofda bo'lsa maktab, bog'cha, hamma sharoitlari bor, masjidga ham yaqin joyda joylashgan. Har bitta uyimizga sifatli chiroyli temir darvoza o'rnatilgan, har bitta uyimizning tashqarisiga zelenoy zona va bitta mashina uchun joy ajratilgan. To'rtta uyi eng o'ng tomonda bittasi sotilgan, qolganlari sotuvda turibdi. Shoshilib qolinglar, bunaqa arzon uylar tez sotilib ketadi. Hozir endi men sizlarga mana shu ikkinchi uyimizni to'liq obzorini qilib berishga harakat qilaman. Uyimizga kirishimiz bilan darvoza xonamizda joylashgan bitta katta mashina bemalol sig'adi. O'zingizning xohishingizga qarab bu darvoza xonamizga Lexan'dan naves qo'ysangiz bo'ladi. Hovlimizning ichida ham zelenoy zona qilingan, tayyor archalar ekilgan. Binoyimiz bo'lsa 2 qavat, 100% pishgan g'ishtdan ko'tarilgan. Uyimizning fasadi va devorlariga chiroyli qilib traversing ishlatilgan. Tom qismimiz sifatli qurilish mollari bilan yopilgan. Hovlimizga chiroyli qilib bruschatka qilingan. Uyimizda gaz svet bu hamma sharoitlari bor. Kanalizatsiyani o'rniga bo'lsa, har bitta uyimizga alohida kalojit qilingan. Hozir endi men sizlarga binoyimizning ichiga kirib, xonalarini ko'rsatib o'taman. Binoyimizga kirishimiz bilan koridorimizda joylashgan hamma xonalarimizni ko'rib turganingizdek razdelni faqat koridor orqali kiriladi. Bu yerdan 2-chi qavatga chiqiladi. 2-chi qavatga chiqishdan oldin men sizlarga 1-chi qavatimizdagi xonalarimizni ko'rsatib o'taman. Binoyimizga kirishimiz bilan o'ng tomonimizda oshxonamiz joylashgan. Mana shu oshxonamizning o'zida bemalol ovqat tayyorlab va oila davrasida televizor ko'rib, ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'ysangiz bo'ladi. Oshxonamizning o'zida dux kontrni katolimizni ko'rishingiz bu xonamizning oynasi oldi hovlimizga qaragan. Uyimiz chiroyli qilib ta'mirlangan, devorlarimizga sifatli mo'yishi aboylar yopishtirilgan. Bu yerda 1-chi qavatimiz uchun obshiy sanuzelimiz joylashgan. Bu sanuzelimizning devorlariga chiroyli qilib kafel ishlatilgan. Sanuzelimizda kafellarning kombinatsiyasini ko'rishingiz mumkin. Zinamizdan tegidan unumli foydalanib kladovka qilib qo'ysangiz bo'ladi. Bu yerda bo'lsa zalimizga joylashgan. Uyimizning pol qismiga chiroyli qilib laminat sanuzellarimizga bo'lsa kafel ishlatilgan, 100% to'liq iliq pol o'rnatilgan. Uyimizning isitish uchun iliq pol bilan birgalikda har bitta uyimizga radiatorga joy ajratilgan. Uyimizning hamma xonalarida sifatli romlar va sifatli eshiklarni ko'rishingiz mumkin. Mana shu binoyimizga ikkita qavatni qo'shganda 130 kvadrat metrdan iborat. Zalimizdan bo'lsa orqa hovliga chiqib ketsa bo'ladi. Orqa hovlimizni letni kuxna qilib foydalansangiz bo'ladi. Binoyimizni orqa tomondan ko'rinishi. Hozir endi men sizlarga 2-chi qavatimizdagi xonalarimizni ko'rsatib o'taman. 2-chi qavatga chiqishimiz bilan koridorimizda joylashgan 2-chi qavatimizdagi xonalarimizni ham hammasi razdelni faqat koridor orqali kiriladi. 2-chi qavatga chiqishimiz bilan o'ng tomonimizda spalniyamiz joylashgan. Bu yerda spalniyamiz joylashgan. Bu xonamizning oynalari orqa hovlimizga qaragan. Uyimizning hamma xonalarida ko'zni charchatmaydigan yorqin ranglar ishlatilgan. 2-chi qavatga chiqishimiz bilan chap tomonimizda 2-chi qavatimiz uchun obshiy sanuzelimiz joylashgan. Bu sanuzelimizning devorlariga och rangdagi kafel ishlatilgan. Bu yerda ham spalniyamiz joylashgan. Bu xonamizning oynalari oldi hovlimizga qaragan. Uylarimizga qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Bu uylarimizni 99 mingdan deyishyapti. Yana kelishadigan joy bor ekan. Uylarimizga yoqqan bo'lsa, like bosinglar. Bu videoyimizni kompaktni hovli qidirayotgan do'stingizga yuborib qo'yinglar.